Sheetni заметка qilinglar. Sheetdan. Sheetdan. Faqat UTP shuni o'ziga alohida. Alohida keladi. Shu bilan санузел li тёплый poli hal. Питание 220. Питание bu уже bo'l, uni qilaverasiz, o'zi o'zingizni tizimingizni qilaverasiz. Oddiy освещение ni o'sha rele щит ga, там rozetka, mazetkangizni щит ga olib kelaverasiz buni. Buni тёплый polni sezish uchun bitta кольцо ni ichiga UTP olib kelib, u yerdan mana bu shlankani tushirib, NTC datchik tushirish uchun joy qilasiz. Tushundim, lekin питание sini ham o'sha yerdan chiqarib. Питание yo'q, hech nima bo'ldi, esingizdan chiqaring питание питание sini. Faqat UTP olib keldingiz, bo'ldi. Ne питание, keyin tushuntirib beraman питание sini. Bu keldi, mana щит dan keldi, NTC datchik mana bu yerda uloq bo'ldi, tushib ketdi ichiga, bo'ldi. Санузел li uchun faqat. Faqat санузел uchun, qolgan xonalar uchun emas. Faqat Водяной bo'ladimi, электрический bo'ladimi? Farqi yo'q, nima bo'lsa ham, agar электрический bo'lsa, tokini ham olib ketasiz щит ga. Tok электрический bo'lsa, bu yerda bundoq bo'lgandan keyin simi chiqib keladi-yu, uni ulaysizda щит ga olib ketasiz. Щит ga alohida tushadi. Alohida tushadi. Alohida tushadi. U asosan uchastka-ku, водяной to'g'risida gaplashyapmiz-ku. Uchastkaga anaqa qilmaydi-ku. Uchastkada anaqa qilmaydi-ku. Nima edi? Elektron, электрический faqat terrasasida, o't betida qilishi mumkin, yaxlab qolmasligi uchun. Xo'p, санузел bo'yicha tushundingiz. Endi datchik присутствия si nima maslahat beraman? Misol uchun, щит dan to'g'ri datchik присутствия keladi, 220 keladi. Bu yerdan xonada parda bo'lsa, o'shanga перемычка bo'ladi. 220 eng zo'ri varianti. Nimaga? Chunki bu ham незначительный tok ishlatadi, вообще juda kam. Bu ham juda ham kam tok ishlatgani uchun ikkalasini bitta liniyaga o'tkazib yuborsangiz zo'r bo'ladi. Termostat. Termostatda bunga boshqa varianti bor. Boshqa variant, man o'ylab ko'rgan variantim, termostat tagida rozetka bor har doim. Rozetkasi bor. To'g'rimi? Ключ, mana bu включатель ingiz bor. Misol uchun, включатель bor. Bundoq qilaylik. Hozir o'sha termostatning включатель ni ham o'rniga bo'lmaydimi? Yo, xohlasa включатель qo'ysin, xohlasa termostat ishlatsin. Bizani hozirgi variantda bizni maksimal variantni ko'ryapmiz. Maksimal variant. Xohlasa buni keyin olib tashlayveradi. А так termostatda man ko'rsatgan termostatingda Hamma ishni bajaradi o'sha. 240. Включатель ham bo'ladi. Включатель ham bo'ladi, domofon ham bo'ladi, hamma narsa bo'ladi. Endi qarang, bu yerda termostat, termostatda nimalar kerak bu yerga? Bitta штук 220, 220 сечения si endi bilmadim. 0.57 beradi.